Su hayot manbayı. Azaldan halkımız suni tabiatning bebaho ne'mati deb bilgan va uni tejab oqilona foydalanishga e'tibor qaratgan. Bugungi kunda aholini toza ichimlik suvi bilan ta'minlash masalasi nafaqat mamlakatimiz balki butun dunyo jamoatchiligi e'tiboridagi masalalardan biri sanaladi. Dunyoning 70% suv bilan qoplangan, biroq atiga 3%gina ichishga yaroqli. Jahon sog'liqni saqlash tashkilotining so'nggi ma'lumotiga ko'ra, dunyoda 2 milliarddan ko'proq aholi toza ichimlik suvi iste'molidan mahrum. Ushbu ko'rsatkich qariyb 8 milliardlik dunyo aholisining chorak qismini tashkil etadi. Yana bir jihat, 2025 yilga borib dunyo aholisining yarmi ichimlik suvi tanqidchiligiga duch kelish ehtimoli mavjud. Ta'kidlash joiz, dunyo aholisi ortib borayotgani hisobiga suv tanqisligi muammosi paydo bo'lgan hududlar soni yildan yilga ko'paymoqda. Mutaxassislarning ma'lumotlariga ko'ra, 2020 yil sayyorida aholining yillik o'sish ko'rsatkichi 95 millionni tashkil etadi. Taqqoslash uchun 2015 yilda bu ko'rsatkich 83 million kishiga teng bo'lgan. Qayd etish lozimki, yer aholisi 3 karraga ko'paygan davrda chuchuk suvdan foydalanish hajmi 17 martaga ortgan. Ustak ba'zi prognozlarga ko'ra, 20 yildan keyin chuchuk suvga bo'lgan talab hajmi yana 3 barobarga ortishi mumkin. Toza ichimlik suvi yetishmovchilik muammosi O'zbekistonga ham begona emas. Dunyo resurslari instituti tomonidan e'lon qilingan suv tanqisligi muammosi bo'lgan 164 ta mamlakatlar ro'yxatida O'zbekiston 25-chi o'rinni egallagan. 2040 yilda eng ko'p suv tanqisligiga uchrashi taxmin qilinayotgan 33 ta davlatlar orasida Markaziy Osiyo mamlakatlari, xususan O'zbekiston ham bor. Xo'sh, bu holatni oldini olish uchun mamlakatimizda bugungi kunda qanday samarali ishlar amalga oshirilmoqda? İçimlik suyu hamma zaman ve makonda aktuallik kasb etib borgan, jumladan bugungi zamonaviy dunyoda ham o'sha geosiyosiy ahamiyat kasb etib bormoqda ichimlik suvi. Bu degani o'sha davlatlar orasidagi o'zaro nizoni bartaraf etishda, nizolarni kerak bo'lsa shakllanishiga ham sabab bo'lmoqda. Jumladan bugungi kunda O'zbekiston Respublikasida ham ichimlik suvi muammosi, ichimlik suvi masalalari dolzarbligini yo'qotgani yo'q. Bu borada U suv ta'minot aksiyadorlik jamiyati rejali tartibda ishlarni amalga oshirib kelmoqda. Aholini xonadon va xonadon o'rganib, ularni ichimlik suvi va kanalizatsiya borasidagi muammolarni joyida hal etish bilan shug'ullanmoqda. 2017 yilda aholining markazlashgan ichimlik suv bilan ta'minlanganlik darajasi 60% atrofida edi. 2023 yil 1 yanvar holatida ushbu ko'rsatkich respublikamiz miqyosida 74.4% ni tashkil etyapti. Bu degani 25% aholimiz suv ichmayapti degani emas. Ularga o'sha muqobil alternativ ko'rinishda ichimlik suvlari yetkazib berilmoqda. So'nggi 5 yillikda 10 trilliondan ortiq mablag' ajratildi aynan aholini ichimlik suv ta'minoti bilan ta'minlashda. 2026 yilga borib aholini markazlashgan ichimlik suv bilan ta'minlanganlik darajasini 87-90% kanalizatsiya tarmoqlari ya'ni oqa va suv xizmatlari bilan ta'minlash darajasini 35% ga yetkazish reja qilib qo'yilgan. Yo'l xaritalari asosida o'sha xonadon va xonadon, mahalla va mahalla o'rganish asosida ishlarni olib bormoqda. Yurtimizda aholini toza ichimlik suvi bilan ta'minlash masalasi davlat siyosatining ustuvor vazifalaridan biri sifatida qarab kelinmoqda. Bu borada bir qator o'zgarishlarni ham kuzatish mumkin. Xususan 2022 yilda respublika bo'yicha jami 7130.1 kilometr ichimlik va 232.9 kilometr oqa va suv tarmoqlari tortildi. 859 ta ichimlik va oqa va suv inshootlari qurib bitkazildi hamda rekonstruksiya qilindi. Masalan, Osiyo taraqqiyot banki mablag'lari hisobidan Toshkent viloyatida kunlik quvvati 100 ming kub metr bo'lgan Qodiriya suv tozalash inshooti va Jizzax shahrida kunlik quvvati 30 ming kub metr bo'lgan oqa va suv tozalash majmuasi ishga tushirildi. Respublikamiz bo'ylab markazlashgan ichimlik suv bilan ta'minlanganlik darajasi nisbatan past hududlar bu Surxondaryo viloyati, Qashqadaryo viloyati hamda Jizzax viloyatlari. Ushbu hududlarda ham o'sha mega loyihalarimizni amalga oshirish choralari ko'rilmoqda. Birgina Surxondaryo viloyatining o'sha To'polang suv omboridan suv olish hisobiga Surxondaryoning 1 million 700 ming aholisini markazlashgan ichimlik suv bilan ta'minlash
choralari ko'rilmoqda. Jizzax viloyatida Zarafshon daryosidan foydalanib 7 tuman shahari aholisini markazlashgan ichimlik suv bilan ta'minlash loyihasi ham bugungi kunda birinchi bosqichi yakuniga yetdi. Hozir magistral quvurlar va aholi xonadonlariga kiriladigan quvurlarni qurish ishlari amalga oshirilmoqda. Xalqimiz azaldan har qanday qiyinchilik va muammoga sabr va qanoat bilan yondashib, ularning yechimini topgan. Bu jihatlar ichimlik suvi masalasida ham yaqqol ko'zga tashlanadi. Surxondaryo viloyatining Boysun tumanidagi Dehi Balo qishlog'i chekka hududlardan biri sanaladi. Mamlakatimizda olib borilayotgan islohotlar ana shunday olis qishloqlarda ham o'z ifodasini topmoqda. Shu kunga qadar hudud aholisini ichimlik suvi masalasi qiynab kelgan. Chunki hududdan oqib o'tuvchi daryodan ancha balandda joylashgan qishloqqa suv chiqarish bir muncha mushkul bo'lgan. 1000 nafardan ortiq Dehi Baloliklar faqat qishloqdan balandda qariyb 15 kilometr masofadagi manbadan ichimlik suvi olishlari mumkin edi. Endi esa qishloq ko'chalari bo'ylab suv quvurlari tortilmoqda. Odamlarning orzusi bo'lgan o'z xonadonlariga obi hayot kirib kelishi barcha qishloq ahlini mamnun qilmoqda. Shu paytgacha bizning xalqimizda suv tanqisligi qiynalgan. Ana shu masala bo'yicha murojaat qilgan edik, bizga tezda amaliy yordam berib, bepul turba yetkazib berildi. Mehnatkash xalqimiz ham qarab o'tirmadi. Suv manbamiz mavjud. Tepada hozir mana 18 kishi mutaxassislar ishlayapti. Biz ularga turbalarni yetkazib beryapmiz, ular tortib kelyapti. Albatta, obi hayot borgan joylar obodlikka yuz tutadi. Mamlakatimizdagi ana shunday chekka-chekka hududlarda har bir qishloq va ovullarda yechimini kutayotgan masalalar muntazam hal etilib borilmoqda. Biroq suvni tejash, undan samarali foydalanish dolzarb masala. Xo'sh, bugun hududlarda istiqomat qiluvchi aholi toza ichimlik suvidan qanday foydalanishmoqda? Qanday suvni tejovchi texnologiyalar joriy etilyapti? Aholiga ko'rsatilayotgan ichimlik suvi ta'minoti va oqova suv xizmatlarining sifatini yanada oshirish, sohani transformatsiya qilish yo'lida nimalarga keng e'tibor qaratilmoqda? 2018-yilga qaraydigan bo'lsak, Toshkent viloyatida joylashgan Qodriya bosh suv inshootidan qaysi yo'nalishda, ya'ni nechta yo'nalishda va qancha suv, ya'ni necha metr kub suv chiqib ketayotgani to'g'risida ma'lumot bo'lmagan. Respublika bo'yicha 2018-yil holatini agar tahlil qiladigan bo'lsak, 230 ta shotchik mavjud edi respublika bo'yicha. Bugungi kunga kelib 5000 dan ortiq suv hisoblagichlar o'rnatilgan bo'lib, ushbu suv hisoblagichlar barchasi onlayn respublikadagi yagona situatsion markaziga ma'lumotlari keladi va suvni hisobini yuritish bo'yicha to'liq monitoring ishlari olib boriladi. Qaysi xonadonga suv yetib boryapti yoki qaysi xonadonda texnik nosozliklar yoki qaysidir mahallada yoki qaysidir tumanda deylik. Ushbu masalalarni yechimini topish, ushbu masalalarni nazoratga olish maqsadida Toshkent shahrini Chilonzor tumanida situatsion markazi. Ya'ni bu situatsion markazi nimalar ko'rinadi bizaga? Eng avvalo barcha Toshkent shahar aholisini ta'minlovchi manbalardan chiqib kelib iste'molchilarga yetib borayotgan suvni hisobi, monitoringi, sifati, qaysi quvurda qancha bosim mavjudligi kuzatib boriladi. Ichimlik suv zaxiralari yer osti va yer usti tartibida shakllanadi. Bizda ichimlik suv zaxiralari qo'shni davlatlarimizdan oqib keladigan suv hisobiga shakllanadi. Suvni boshida turadigan mamlakatlar ichimlik suvi narxi qimmat, bizda arzon. Qimmati past narsani qadri ham past bo'lmasligi kerak. Biz ichimlik suvini asrab avaylashimiz kerak. Birlashgan Millatlar Tashkiloti tahlillari shuni ko'rsatmoqdagi, agar O'zbekiston, Markaziy Osiyo ichimlik suvini shu kechagi kunduzdagi daqa isrof qiladigan bo'lsa, biz ham 2050-yilga borib ichimlik suvi yetishmovchiligi kuzatilayotgan davlatlar qatoriga kirib qolishimiz bu fakt. Shunday ekan biz 2050-yilni kutishimiz kerak emas. Biz bugungi kunda o'sha ichimlik suvidan unumli, tartibli foydalanishimiz kerak. Ma'lumotlarga ko'ra, ichimlik suvi ta'minoti va oqova suv obyektlarida energiya tejamkor texnologiyalarni joriy etishga alohida e'tibor qaratilyapti. Jumladan, Qoraqalpog'iston Respublikasida jami 90.5 kilovatt quvvatdagi quyosh panellari o'rnatildi. Sirdaryo viloyatida 39 ta quyosh fotoelektr stansiyalari hamda quyosh panellarini o'rnatish maqsadida shartnoma imzolandi. Qolaversa, Samarqand viloyatida 4 ta, Surxondaryo
Chorsov viloyatida 3ta hamda Jizzax viloyatida 2ta suv inshootlari quyosh panellarini o'rnatish yuzasidan ishlar boshlab yuborilgan. Shu bilan birga Sirdaryo suv ta'minoti mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan 37ta, Surxondaryo suv ta'minoti mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan esa 16ta energiya tejamkor nasoslarga almashtirilishi natijasida 1 oyda 70 ming kilovatt elektr energiya iqtisod qilingan. Umuman olganda amalga oshirilayotgan ishlar natijasida respublika aholisining markazlashgan ichimlik suvi bilan ta'minlanganlik darajasi 69.7%dan 74.4%ga, oqova suv xizmatlari bilan qamrab olinganlik darajasi esa 17.2%dan 18.9%ga yetkazilgan. Joriy yil ichimlik suvi ta'minlanganlik darajasi 77%ga, oqova suv xizmati bilan qamrab olinganlik darajasi esa 19.5%ga yetkazish rejalashtirilgan.